Yo'q, singlim yaxshimisizlar, yaxshi o'tiribsizlar. Ey, patinkani palov kechirmang, bu past qilib qo'ydim. Voy, chiqsi yo'q ekan, jon patinka bilan uyga kirib o'zim qo'yaman. Ho, beparvosat, mamam bitta pollanar ekanman, ko'rmasan ne oyoq kiyimir bu yoqqa kechasan. Kostyumimni qo'lingga o'xshatiraman, xay. Voy, voy, aka bering, g'ijim bo'lib ketadi. Veshuka kiyib qo'yaman, chiroyli bitiradi. Veshuka makina bo'lib qo'y. O'zing yoshdir kiyiming, tushundingmi? Menga bermasdan. Aka, olay qaramana kilosdan, ana oradan olib turing, bilan yeb turing. Aka, sho'rvasiga men biliq-biliq qaynayapti, osh yeymiz, duxovkada somsalarimiz, mandarinimiz, ko'chadachi shashlik pishyapti. Hammasini sumalidan keyin yeymiz, hozir esa choy ichamiz. Qornim ochib ketdi, ovqating bo'lmay yeyishga. Man sani oshpazingmanmi? An toshxona kirginda yeb olgan. Man dast bo'lmayman, geografiyadan xalaq berdim. Aka, qo'lsiz bo'lardi. O kilos qolib ketdi-ku. Qo'rqqan ikkita.